ichki ishlar idoralarida 34 yil ishlab, mana istifoya chiqib, nabiralarimga boshqib o'tiribman. Men bir narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Har bir sohani o'ziga yarasha xususiyati bor, mohiyati bor. Bir ustozim aytardi, ichki ishlar idora bo'lish uchun insonda o'zida bir qanday qobiliyat bo'ladi. Yana bitta yuzboshimiz gapi bor. Melisa ham oddiy inson, lekin har bitta oddiy inson melisa bo'lolmaydi deb aytib o'tganlari. Haqiqatdan bu kasbni inson o'zi tanlaydi. Iste'fodagi polkovnik To'lqin Mo'minov 1986-2004 yillarda ichki ishlar organlarida xizmat qilgan. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklarni oldini olish boshqarmasi boshlig'i lavozimidan nafaqaga chiqqan. 20-21 asrda ishladik. Shu Sovet davrida ham, mana mustaqillikka erishganimizda ham shu ichki ishlar idorasida xizmat qilib, men shu kasb tanlaganimdan xursandman. Sababi vatanimizni, o'zimizni, oilamizni, xalqimizni osoyishtaligi, tinchligi uchun kurashganmiz. Mana 91 yil mustaqillikka erishganimizdan keyin juda ko'p haligi nima yovuz kuchlar, har xil negativ nimalar bizni davlatimizga xiyonat qildi. Nima deydi, o'zini bir negativ nimalarni ta'sir chorasini ko'rsatib, yoshlarimiz yo'ldan oldirmoqchi bo'ldi. Diniy ekstremizm avj oldi. Juda ko'p norasmiy tashkilotlar chiqib, bizni davlatimizni olib borayotgan siyosatiga qarshi chiqmoqchi bo'ldi. Lekin biz ichki ishlar idora xodimlari bunaqa provokatsion harakatlarni oldini olish bo'yicha kecha kunduz shu vatan uchun, xalqimizni tinchligi uchun xizmat olib bordik. Mana masalan, hozir men misol keltirsam, bu men ish jarayonimda 85 yil sentyabr oyida boshlandi. Qirim tatarlar boshlandi. Eslaringda bo'lsa, Sovet tuzumida Pravda gazetasi bo'lardi. O'shanda Qirim tatar millatiga mansub bo'lgan millatni 2. jahon urushida bularni sotqin haligi deb bir maqola chiqqandan keyin bizni viloyatda ham juda ko'p Qirim tatarlar yashardi, bosh ko'tarishdi. Albatta bu tinch yo'l bilan hal bo'ldi. Nima deydi? Tinchlik bilan hal qildik. Bu tugab-tugamasdan 89 yil avgust oyida Mesxeti turklar bilan bizni o'zbeklarning o'rtasida nizo kelib chiqdi. Buni o'chog'i boshlanishi vodiyda boshlandi. Lekin bu shunday nima bo'lib ketdiki, tarqalib ketdi. Demak, respublikamizning barcha viloyatida Mesxeti turklar yashardi. O'shalar uyiga o't qo'yish, haligi tanjog'i yutqazish, nizo juda kuchayib ketdi. O'sha paytda men 89 yil shu Guliston tumani Oktyabr kolxozida uchastkovoy ishlardim. Shu mani hududimda 7000 aholi bo'lsa, shuning 3,5-4,000 aholisi Mesxeti turklar tashkil qilardi. O'zbeklar ochirik tashkil qilardi. Shunda biz ichki ishlar o'zimizni Guliston rayon ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan jamoat tartibini saqlash, boshqa bo'yicha tezkor operativ ishlar olib bordik. Olingan ma'lumotlarga qaraganda biz birinchi janjalni shu Oktyabr kolxozida chiqishi mumkin degan ehtimol bor edi. Lekin afsuski o'sha janjal hozir Ulug'bek Jamolxo'jayev edi, u paytda Lenin kolxozi edi. O'sha yerda boshlandi. Kechasi soat 12 tunda to'ydan keyin boshlandi. Buni Guliston rayonining shaxs tarkibi bo'lsa, o'sha paytda bir 30 nafar xodimdan iboratdi. Soat 12 dan keyin tezkor xabar kelgandan keyin navbatchilik qismidan shu xizmatda bo'lgan bo'lsak bir 10 yo 15ta xodim o'sha Lenin kolxoziga borib shu bartaraf qilmoqchi bo'ldi shu tartibsizlikni. O'sha paytda nachalnik milisamiz Ermijon aka Asqarov edi, tuman prokurori Sobor Vahabovich edi. To'ydan keyin alomon bir 100-200 kishi shu turklar mahallasiga bostirib kela boshladi. Biz yo'lni to'sib, xodimlar hammamiz qurollangandik, lekin shuni bartaraf etish chorasini ko'rayotgandik, kuchimiz yetmadi. Bizni so'zgan nima deydi, sepchkani buzib olomon kirib ketdi. U yerda qo'l jangi boshlansa ham mubolag'a bo'lmaydi. Tan jarohati ham oldik, boshqa bo'ldik. Shu orada
Guliston shahar ichki ishlar bo'limi bizga yordamga yetib keldi. Men bu yerda bitta narsaga urg'u bermoqchiman. Shu bizni ichki ishlar idoralarining buyrug'i, nizomiga asosan fuqaroning sog'lig'i, hayotiga tajovuz bo'lsa yoki ichki ishlar idora xodimlarining hayoti sog'lig'iga tajovuz bo'lsa, qurol ishlatishga haqqimiz bor edi. Lekin ichki ishlar bo'lim boshlig'i Ermijon aka Asqarov bizlar shunday baqir chaqirda aytardi. Yigitlar, bular ham bizning farzandimiz. Bu yoshlarni yo'ldan urgan, noto'g'ri yo'l kirgan sizlar hech qachon qurol ishlatmanglar. Buni faqat biz yaxshi gaplarni qaytaramiz deb qurol ishlatishga yo'l qo'ymadilar. Lekin biz o'shanda jismoniy kuch ishlatib bitta xodimga kerak bo'lsa 10 ta 15 ta shaliga nima deydi, buzg'unchilarmi, haligi salbiy kayfiyatda bo'lgan yoshlarmi tashlandi, kurashdik. Shu ara o'sha payti sir bo'lganligi uchun Astraxan dan bizda nimalar bordi, kursantlar. Bular keldi bizga yordamga. Men aytmoqchi bo'lganimki, shu haligi nima deydi, ommaviy tartibbuzarlikni oldini olishga erishdik. Albatta, ichki ishlar idora ko'plari tan jarohati oldi, materialni usher bo'ldi, lekin xalqqa nisbatan qurol ishlatilmadi. Men bu nimaga aytmoqchiman, shunaqa qiyin vaziyatlarda bizni ichki ishlar idora xodimlari jonini kerak bo'lsa, sog'lig'ini shu nima deydi, xizmat uchun qo'yib, xalqimizni tinchligini, osoyishtasini himoya qilishga bag'ishlaydi. Hozir ham albatta hozirgi ishlayotgan xodimlarimiz, men bilaman, hammasi vatanparvar, vatani uchun, xalqi uchun xizmat qilayotgan xodimlar xizmat ko'rsatyapti. Lekin mana hozir mana mustaqillikka erishganimizga 30 yil bo'lgan bo'lsa, demokratiya deymiz, erkinlik berildi, har bitta soha ochiq-oydin ko'rsatilyapti, yutug'i ham, kamchiligi ham. Lekin hozirgi yoshlarimiz nima qilyapti? Bir arzimagan narsalarni telefonga yozib olib, o'sha bo'lgan muhitga to'liq baho bermasdan ichki ishlar idoralari nomiga salbiy fikr bildirib, bu nojo'ya harakatlar qilib hali qilyapti. Bu albatta noto'g'ri deb o'ylayman men. Buni oldini olish uchun biz albatta hozir mana shu faxriylarimiz xalq, maktab, o'quv yurtlarida, mahallalarda mana uch avlod degan uchrashuvimiz bo'lib o'tyapti, o'tkazib boryapmiz. Chunki biz demokratik davlatda yashayapmiz. Har bitta fuqaro ham o'zini huquqini, burchini, majburiyatini bilishi kerak. Xuddi shunday ichki ishlar idoralari xodimlari ham qonun doirasida o'zlarining me'yori, buyruqlari asosida ish olib boryapti. Lekin ayrim haligi salbiy kayfiyatdagi shaxslar shu yo'q joydan bir qandaydir asabga tegib, shu negativ ma'lumotlarni haligi nima bo'rtirib, hali qilib namoyish etyapti. Albatta bu yashil qop kelmaydi. Men o'ylaymanki, bizning davlatimiz Xudoga ming qatlar shukr demokratik, konstitutsiya juda katta rioya etilyapti. Har bir fuqaramiz o'zining haqqini biladi. Faqatgina shu hozirgi bizni davlatimizni siyosatini to'g'ri tushunib va uni ijrosi ta'minlasa maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Bizda shunaqa tizim, ichki ishlarda o'zini yaxshi tizim bor-da, rasparaya kun tartibi bor. Janjal bo'lsa biz kazarmada edik, 24 soat kazarmada edik. Kechqurun 12 da navbatchi qismga telefon qilamiz. Meni hududim tinch, dam olganim ketyapman, ruxsat beradi navbatchiga. O'sha paytda navbatchi hech esma chiqmaydi, yo'ldosh aka quvondek qilib. Joy jannatda bo'lsin, navbatchi edim. Mana shu madamim meni yordamchim edi. Yo'ldosh aka, hudud tinch, soat 12 bo'ldi, dam olganim ketyapman desam, to'lqinda sabr qilib turgin dedim. Chota vaziyat yaxshi emas edi. Nima gapsam, Leninda to'y bo'lyapti, shu yerda informatsiya kelyapti. Janjal kutilmoqda dedim. Bo'ldi dedimda, telefonni qo'ydim. U ham joy jannatimizdan zampaltimiz bor edi, Hasanov Bahodir aka. Bu shaharda yashardi. Niva Jigulisi bo'lardi. Shunday hovli qilib keldi-da, to'lqin tez mashinaga o'tir. Hansa urush boshlandilar. Ey dedim, Bahodir aka, siz ketavering, men o'zim mashinada boraman dedim. Keyin madamim ikkovimiz Bahodir akamiz mashinada haydadik. Lenin bilan Oktyabr orasi bo'lsa 4 yo 5 kilometrda, yaqin qo'shni qishloqda edi menga. Shunday borsak, sentralni yo'lda ketyapmiz. O'ng tomonda to'y bo'lgan
qishloqda endi yo'lni bu tomoni ham qishloq bu tomon. Bu yoqda o'zbeklar ko'p yashaydi. Asosiy xalqi vodiyniki edi, Namanganda xalq ko'proq edi. Qo'qon, Namanganda. A bu tomonda turklar ko'proq edi. Shunday borsak o'sha olomon qator yaqinlashib kelyapti. Endi raydeldan ham xodimlarimiz kelgan. Keyin muosha qo'di daro tushdikda zanjir deydi biz tildaligi. Atsipleniya deydi. Yo'lga turib oldik bir-birimizni deb quchoqlab. Turib oldik. Alomon kelyapti. Taniymiz o'zimizni bolalar 18, 20, 25 bolalar, yosh katta yo'q. Ular bosib kelyapti. Orqadan dovuch chiqyapti. Ur, ur, ular hech narsa qila olmaydi. Men esa hech narsa qila olmaydi. Shevasdan bilyapmiz, bizning xalq emas u. Shevasdan, demak, shu jo'natganda o'sha g'alamislar o'zini odamlarni agitatsiya propaganda haligi shularga haligi nima deydi? Tashqi targ'ibotini olib borganda salbiy kayfiyatdagilarni gijgijlayapti. Endi ko'pi ichib olgan to'ydan chiqqan kayfi bor, haligi nima qilyapti? Xullas qalam bizni nimamizni yorib o'tdi. Sepchkani. Endi biz qurol ishlatishga haqqimiz bor. Bizga yavni napadeni bo'lyapti, hujum bo'lyapti. Nachal milsan Ermijon aka, bular ham bizning farzandimiz, bizning xalqimiz. Qurol ishlatma yordam kelyapti bizga dedi. Biz endi haligi o kinolarda bo'ladi, kulochni bo'y. Jo uratganimiz yo'q, ajratamiz. Turkiyaga kirib ketmasin deymiz. Birini qo'lida undaqa butulkada nima qo'ygan, yoqaman dedi. Birini qo'lida temir, yog'och. Haligi endi buni sizlarga hurmat tushuntiraymanda. Men masalan oldim jarohatni, shu madamim meni bitta o'rimda saqlab qoldi. Bitta udarni yedim. Bunday bir yog'och nimada. Ikkinchisida shunda ko'zim olsam, men shu pomoshni qo'lim tushib qoldi, rikoshet bilan tegdim. Endi bari satrishini bo'lasiz, lekin o'shanda ham biz u jangda tashlab ketavermadik. O'sha kim bizni baxtimizga shahardan, kim o'sha Rossiyadan kelgan hali kursantlar kelib qoldi, kim ular o'shani qamrab oldikda o'sha boshlovchi haligilarni ushlab-ushlab filtratsiya deydi bizda. O'shani kim bir hafta 10 kun polni prokuratura nima deydi, savol-javob qilib, aniqlik kiritib, shu haligi aybdorlar jazosini oldi. Aybsizlar hali adash qilib qolganlardan profilaktik suhbat qilib uchotga olib qo'yib yuborildi. Mana shunday qilib bizni haligi bir военный poligon bo'lib qoldi Lenin kolxozi. Uni ko'rgan odam qo'rqib ketadi. Bir yoqda birana transportyor, bir yoqda tank, bir yoqda vertolyot. Hali askarlarimiz yuribdi. Bu vohima bu. Shuning uchun aytamizmi? Tinchlik bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Agar yurtimizda, mahallamizda tinchlik bo'lsa, mana bu to'y, tomosha haligilar yarashadi. Agar mana bunday tartibsizlik bunaqa bo'lsa, ko'zingizga hech narsa ko'rinmaydi. Biz ko'rdik o'shada ko'p haligilarimizni, shu fuqarolarimiz shokka tushib qoldi, qo'rqib qoldi. Bolasini o'ylaydi, chaqasini o'ylaydi, ota-onasini o'ylaydi. Bu yomonda bu. Shuning uchun ota-bobomiz aytganda, o't bolasi, suv bolasi, to'rmal bolasidan xulosirasin deb. Bir tomon yonsa, ikkinchi tomonga o'tib ketadi. Bu har tomonlama zarar, sog'liqqa ham, boshqaga ham. Boshqa janjallar bo'ldi. Biz oila uxlaganimiz yo'q. Bu masala may oyida boshlangan bo'lsa, may, iyun, iyul, avgust, sentyabrgacha biz o'sha yerda faqat uxlamay, shu nima jamoat tarif saqlab yurdik-da. Profilaktik ish olib bordik, boshqa qildik, filtratsiya, shu to'ri 89 tugadi, 91-chi xabarlar Toshkentda boshlandi. Terakt xabarlaring bor, 3-ta 4-ta joy portladi. O'shanda ham biz Toshkentda bo'lgan, lekin biz viloyatda joylarni muhim hayotiy zarur obyektlarni nimaga oldik? Ahranaga oldik. Xorazmda bo'ldi, Toshkent viloyatida bo'ldi xabarlaring bo'lsa. Ha, Chirchiqda, hop, Piskent, ha, o'sha yerda bizning xodimlar borib, oila o'sha jamoatda tog'ladi, xizmat ko'rsatdi. O'sha ichki ishlar idora xodimlari turdi o'sha yerda. Ichki ishlar xodimlari nima deydi, qalqon bo'lib turdi-da vatan uchun, xalqi uchun. Men nima uchun hozir kuyinib gapiryapman? Mana shu bizni xodimlarning mehnatini ancha chiqatgan salbiy kafetga bloger deymizmi haligi, negativchilar deymizmi? Shu bir narsani yoritishdan oldin, gapirishdan bir avval oxirga yetsin. Ayb kimda? Ayb kimda? Ha ko'ryapsiz-ku, o'zi shantaj qilyapti. Haligi jig'ga tegadi, boda kameraga aniqmi? Hali dislokatsiyani diskoteka deydi, u tushunmaydi lekin. Lekin shunaqa savol beryapti. Dislokatsiyang bormi? Ha dislokatsiyani diskoteka deyapti. Ana shunaqa o'sha bloger dedi, o'sha salbiy kafetda yuritganligi nima deydi? Shantajchi. Mana shularga ham kerakli bo'lsa bir qandaydir bir qonun ishlab chiqish kerak edi, mana shu yolg'on haligi nima deydi? Ko'rsatuvmi, efirga chiqishmi ularni yaxshilab jazolash kerak. Qolganlariga
haligi bo'lishi uchun. Nima deydi? O'rnak bo'lishi uchun. Ichki ishlar idoralari men yana bor aytaman. Birinchi urush janjalda ko'ksini qalqon qilib chiqyapti. Masalan, mudofa ham bizdan keyin keladi. Biz chiqamiz, ushlaymiz. Kim mudofa kelyapti? Birdaniga kelmayapti. Men masalan, nima qilaman? Bekorga aytilmagan ichki ishlar degan. Avval ichimizda biz tartibni yaratish uchun mana ichki ishlar qalqon bo'lib chiqyapti o'zini, hayotini ham, sog'lig'ini ham, bola chaqasini ham o'ylamayapti. Chiqyapti birinchi o'rinda. Boshqa xizmatlar, masalan, men nima qilmayman? Ularni ham o'zini vazifam bo'yicha biz shu kasb tanlaganmizmi? Shu bizning kasbimizga bir qandaydir bir hech qachon bular bo'lmasdan salbiy fikr bildirish yaxshi emas.